Assalomu alaykum. Surxondaryo viloyati Termiz shahrida Novostroykadan 3 xonali uy sotiladi. 3-chi etajda joylashgan yangi domlardan Termiz shahar universiteti yonida joylashgan ekan. Nasimiy ko'chasida. Narxi 35 ming dollar aytilyapti, barcha jihozlari bilan birgalikda. Faqat naqdga sotiladi, krediti yo'q. 2020 yil iyul oyida topshirilgan yangi uy. Narxi 35 ming aytilish narxi. Murojaat uchun telefon raqami 97lik kod bilan 808 49 24 70 kvadrat metr maydonni egallagan.